Turli davlatlar chegaralarining yopilishi va karantin kiritilishi minglab mehnat muhojirlarini ishsiz qoldirdi. Boshqalarining ish kuni va maoshi qisqardi. 30 martdan Moskva hukumati e'lon qilgan yalpi izolyatsiya ortidan kafe, restoranlar, savdo markazlari va bozorlar yopildi. Davlat muassasalari ishini to'xtatdi. Endi uydan faqat ishga yoki oziq-ovqat olishga do'konga chiqish mumkin. Samarqandlik 23 yashar Qosimjon Rahimov malakali hammol. U bir necha yildan beri Moskvadagi restoran tarmoqlaridan birida ishlab kelgan. Kuni kecha Moskvada kafe restoranlar yopilishi ortidan firmada u bilan birga ishlagan yana 50 nafar o'zbek tojik ishchilar ishsiz qoldi. Qosimjon Ozodlikning epidemiya vaziyatida Moskvadagi muhojirlar qanday yashayapti savoliga javob berdi. Karantin qachon tugashi noma'lum. Ishlashga majburmiz. Pul topish kerak. 400, 500 dollar yuborardik. Imkoniyatga qarab, sharoitga qarab. Hozir mana 2 oydan beri uyga pul yuborganimiz yo'q. U yerda ham o'sha koronavirus tufayli bizda ishxonamizda zakazlar tushib ketgan edi oxirgi vaqtlar. Zadirskamiz ko'payib ketdi. Oldin 1 oy edi, 2 oy bo'ldi. Oxir borib mana ishxonamiz yopildi. 50 dan ziyod odam ishlardi. Qirg'iziston, Tojikiston, O'zbekiston muhojirlari hozir ish qidiryapmiz. Balkim topilib qolar imkoniyat iloji. Bu yoqda, bu yoqda podrabotka. Qanaqa vaziyatga tushganmisiz? Eslolasizmi shuni? Endi yigit kishini boshida ko'p bo'ladi. Endi og'ir vaziyatlar bizda ham ko'p bo'lgan. Boshida kelganman, bir yil posudomoykada katlomoshka ishlaganman. Nima ish qiladi katlomoshka? Katol yuvar. Yo'q. Posuda yuvamiz. Biz uyimizda qilmaganmiz. Shunaqa qarab o'tirmaydi bu yerda haligi san. Men o'zim umuman boshqa holatga tushib qoldim uyda. Umuman o'zimizni pasidamizni ham yumaganmiz bu yerda. Har xil mesrafkalar, kastrullar, katta-katta sigaretkalar bildik endi. Ota-onamizni qadrini bildik. Bu yerga kelib o'sha uyda kirimizni yuvadi, ovqatimizni qiladi. Bu yerda o'zimizni ovqatimizni o'zimiz qilib yeymiz. Hech kim tayyorlab bermaydi siz uchun. Musafirchilik nonini yeyish oson emas, qiyin, juda ham qiyin. Bu yerda yurish. Hattoki tuxum ham qovurmaganman uyda, hammasini tayyorlab berishgan menga. Moskvaga kelishingizni asosiy maqsadi nima uchun O'zbekiston demas, nima uchun Moskva? Imkoniyatimiz bo'lmaganda u yerda oyliklar kam, davlat korxonasida ishlayman desangiz ham ishxonasida. O'shaning uchun majbur kelganmiz Moskvaga, Rossiyaga. Mana shunaqangi vaziyatda tilaklaringiz bordir, gaplaringiz bordir shu yerda yurganlarga. Shu yerda yurgan yurtdoshlarimizga endi unchalik ham vahimaga tushmasin. Bu karantin davri ham o'tib ketadi. Nasibsa hammasi yaxshi bo'ladi. O'zbekistonga ham boradi ota-onasini bag'riga. Faqat nima kerak? Faqat chidash kerak, ilojini, imkoniyatini qilib ishlash kerak, sabr qilish kerak.